Sindiramiz. Номер один bo'ladi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, дробилка bo'yicha, xudo xohlasa, arzoni Olov brendi ostida chiqayotgan дробилка larda bo'ladi, aka. Sizdan arzon chiqsachi? Bizdan arzoni chiqsa, biz undan ham arzon qilib, kerak bo'lsa, aka, bepulga ham дробилка berib yuboryapmiz, aka. Xudo xohlasa, chiroyli qilamiz. Maqsad дробилка mizni berish. 1000 ta layk, 1000 ta kommentariya bo'lib bersa, aka, bir dona дробилка ni bepulga, xudo xohlasa, qilib beramiz. Gap gap. Layk bosib, kommentariya yozib, nomerlarni yozib ketishsa, otangga rahmat deb qo'ysa, aka, shunisiga xursand bo'lamiz. Дробилка ni zo'ri номер один, yangi masla motor. Zavod narxida bugun, xudo xohlasa, дробилка larni tarqatishni boshlaymiz. Jasur aka, bugun universal yangi masla дробилка larni обзор qilib beramiz. Buni qarang, Jasur aka. Buni qarang. Mashalloh. Yangi masla motor. Sifatini qaranglar. Bularni qarang. Motorlar. Har xil turda motorlarimiz bor. Misli, alyuminli, hamma turini hozir bir qator ko'rsatib o'tamiz. Universal eng ходовой ketayotgan дробилка larimizni bugun zavod narxida, xudo xohlasa, arzon narxda, xalqimiz поддержка da bo'lib, bir donadan layk bo'lib tursa, aka, arzon qilib chiqarib beramiz, aka, bugun. Assalomu alaykum, hurmatli Jasur kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari, aziz chorvadolar. Bugun manzilimiz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani. Olov brendi ostida ishlab chiqargan universal дробилка lar zavodiga kelganmiz, akalar, mana. Birin ketinligida apparatlarni ishlashlarini ko'rsatib beramiz, narxlarni sindirgan holatda xalqimizga, elimizga, yurtimizga olib bortirib beramiz. Sizlardan iltimosimiz, mana shu video ko'proq insonlar ko'rishi uchun yordam berishlaringizni so'rab qolamiz. Shu videosida bir dona laykni bosib ketinglar. Hattoki layk bosgan insonlarga bepulga дробилка beramiz. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, batafsil ma'lumotlar aytamiz. Va biz endi ko'rib turgan insonlar ekrandagi подписаться yoki o'zbekchasiga obuna degan yozuv bor, o'shani bosib qo'yinglar. Shunda biz kirgizib borayotgan videolar ham SMS bo'lib borib turadi, ko'rib borishingiz mumkin bo'ladi. Omadjon Hormang aka. Ya, assalomu alaykum. Sog'lik, Aka, yaxshimi? sizmisiz? Tan joningiz sog'mi? Charchamasdan. Olyapsiz. Eson kelib oling. Xudoga shukur, aka, Allohga shukur. Alloh Xudo xohlasa, bugun, xudo xohlasa, ishlarimizni boshlab oldik. Xudo xohlasa, xalqimiz поддержка da bo'lib, layk bosib tursa, aka, chiroyli номер один дробилка larimizni motorlarini chiroyli qilib обзор qilib beramiz, aka. Omadjon, Labay, aka. narxlar arzon bo'ladimi? Narxlar, aka, bugun, xudo xohlasa, hali qo'qqis qulaydi. Qo'qqis qulaydi, aka. Sindiramiz. Номер один bo'ladi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, дробилка bo'yicha, xudo xohlasa, arzoni Olov brendi ostida chiqayotgan дробилка larda bo'ladi, aka. Sizdan arzon chiqsachi? Bizdan arzoni chiqsa, biz undan ham arzon qilib, kerak bo'lsa, aka, bepulga ham дробилка berib yuboryapmiz, aka. Xudo Ega. xohlasa, chiroyli qilib beramiz. Bitta bitta обзор ni boshlayveramiz. Bo'ldi, Xudo Jasur aka. xohlasa, eng ходовой dan boshlab turib, sekin ko'tarib boraveramiz. Bo'ldi. Birinchi o'rinda nima desa bo'ladi? Haligi 5-6 ta, 10 ta, 15 ta chorvasi bolalarga birinchi haligi arzon, puli arzon, zo'r sifatligidan bitta ko'rsataylik, Jasur Qaysi aka. biri? Xo'p, aka, Titan motorimiz, Titan motorimiz o'zi bilishadi, aka, eng номер один, eng yaxshi motorimizdan 3,5 kilovatli Titan motor, aka. Ichki bor, yangi motor, masla. Xo'p, endi bunga pichog'ini ko'rsataylik. Mana, pichog'i германский kuydirilgan o'sha eng номер один pichoqlardan. Xo'p, malato'ylari bor, o'zini sharabaralari, bu tomonda ham bor. Bunisi yengil моховой. Motor 3,5 kilovatli bo'lgani hisobiga yengil моховой dan qo'yib berilyapti. Xo'p, 3,5 kilovatli yengil моховой, 18 ta tishli. Xo'p, endi buni korpusi mana shu holatda bo'ladi. Bizni barcha дробилка larda xoh misli qo'yilsin, xoh alyuminli, xoh kichkina, katta bir xilda bo'ladi. 220 дробилка larimiz bir xilda motordan qo'yib beramiz. Mana shu korpusimizga mana shu 3,5 kilovatlik Titan motor 18 ta tishlidan qo'yib beramiz. Buni narxi 2 million 200 ming so'm, Jasur aka. Narxi 2 million 200 ming so'm. Sindirib bering. Bo'lsa bo'lsin, xalqqa bo'lsin, bir donadan layk bosib qo'ysa, otasiga rahmat deb qo'yamiz. Aka, 2 million 100 ming so'mdan qilib beramiz, aka. Xo'p, bo'ladi. 2 million 100 ming so'mdan chiroyli qilib qilib beramiz. Bo'lsa bo'lsin, xalqqa bo'lsin, поддержка qildi, shunchalik bo'ldi, aka. 2 million so'mdan qo'yib beramiz, aka. Ha, Omonjonning mardligi tutyapti. 2 million so'mdan chiqarib beramiz mana shu Tushib berar дробилка miz. Ekan, ha. Videoni Gap, oxirida gap. ko'ringlar, yana tushiramiz. Xo'p, yana keyin, xo'p, bir boshdan o'tsak, xo'p, keyingisi bu alyuminli motorimiz. Alyuminli motorimizni kattarog'i. Alyumin motorimiz kattarog'i, o'sha бирка siga 6,5 yozadi. Eng мощный, kilogrammi ham 24 kilolik og'ir motordan, aka. O'zida теплушка защитник lari bor, original motor, yangi kelgan motorimiz, aka. Ha, bunga, aka, заводской моховой imizdan qo'yib beryapmiz. Og'iridan. Og'iridan mana. Mana shu маховик bo'ladi, akalar. Salkam 10 kilo keladi. Zavod quyma маховик. Bunga ham shu германский pichoqlar qo'yilgan. Keyin ikki qavatli qatirilgan pichoqlari bu. Xo'p, молотой lari bor. Jami tishi 24 talik bu. 24 talik. 24 talik tishimiz, 6,5 li motor, eng номер один yangi масла motordan qo'yib beramiz. Buni narxiga keladigan bo'lsak, 2,5 million so'mdan chiqarib beramiz. Joyimizda yana. Joyimizdan 2,5 million so'm. Ammo narxlarimiz doimgidek o'sha joyimizdan chiqayotgan narx, xudo xohlasa chiroyli qilib, anaqa qilib beramiz. Ha, buni ham aka obunachilarimizga, xalqimizga aka 100 ming so'mdan bundan ham скидка qilib beramiz. 2 million 400 ming so'm. 2 million 400 ming so'm. Endi mis motorimiz, mis motorimizdan olishadigan bo'lsa, xoh buni mis motoridan, xoh buni mis motoridan olishadigan bo'lsa, 300 ming so'mdan farq qiladi. 300 ming so'm tarnaxiga qo'shilib qoladi. Ana shuni ham aytib o'tib ketdik. Hozir alyuminiylarni narxini aytdik. Ha, bo'ladi. Xo'p, yana keyin setkalariga o'tadigan bo'lsak, buni to'rt xil насадка si bor. Bu o'sha mol bopi, qo'y bopi, yorma holatda, keyin kepak holatda keladi. To'rt xil насадка si bor. Tortinchi bitta дробилка ni. Xo'p. Tort. Birinchida farq joyi masofadan masofaga bemalol yetalab yursiz bo'ladi. G'ildiraklari bor. Ha, bemalol qiynalmasdan yetalab yursiz bo'ladi. Xo'p, O'zini avtomat ключ i. O'zida avtomat включатель зашни lari bor. Qo'shimcha o'sha avtomat qo'yilgan. Hozir bunda o'sha oltili motorimizdan turibdi ekan, заводской маховик. Kattalashgan varianti, Jasur aka. Bu o'sha hampalari kattalashgan varianti 54 ga 54. Hamma tomoni 54 ga 54, to'rt burchak hampadan. Xo'p, yana keyin xo'p, o'zini заслонка qopqog'i bor. Заслонка qopqog'i bor. Eng qizig'i havo to'sqichlar qo'ygan, bu yerga chang urmaydi. Bu yerga chang urmaydi. Juda ko'pchilik aytyapti, chiqaryapman deyapti, bu yerga chang urib yuboryapti deyapti. Bunga havo to'sqich qo'yilgan. Changimaydi. Changimaydi. Keyin kattalashgan variant, chiqishlari Og'izlari kattalashgan kattalashgan. varianti. Xo'p, eng qizig'i buni setkasini tushish joyini ko'raylik. Hop. Eng qiziqarli joyi. Qarang. Bir deganda solasizlar, bir deganda olasizlar. Eng Judayam qiziqarli oson, joyi yengil. bu. Setkani Hech qanaqa almashtirish qiynalish muammo bor. holat bo'lmaydi. Bo'ldi akalar, bo'shat, bunaqa bunaqa bo'lmaydi. Xudo xohlasa xalqimiz поддержка qilib, duoda bo'lib tursa, bundan ham chiroyli, sifatli, yaxshi дробилка larimizni ishlab chiqarishdan to'xtamaymiz. Biz xudo xohlasa xalqdan so'raydiganimiz duoda bo'lib, поддержка da bo'lib, bir donadan layk bosib qo'ysa, shunisiga xursand bo'lamiz. Omadjon, qarang. Yutuqli o'yinlarimiz davom etadi. Xo'p, davom etadi. Bizdan boshqalar ham qilyapti, ko'ryapti. Misol, hammani omadini bersin avvalo. Biz Albatta. endi yanada bir yutuqlarni ko'paytiraylik. Nimaki Bo'ldi. ko'rdik, xudo xohlasa 1 yil, 2 yil deganda zavod holatiga keldik. Bu hammasi avvalo shu xalqimizni duosi birinchidan, keyin qo'llab-quvvatlab поддержка qilayotgani uchun. Yana bir bora bizni поддержка qilayotgan insonlarga qanaqa yutuqlik qilamiz? O'zingiz ko'ngildan chiqarib. Xo'p, ko'ngildan chiqarib aka, mana shu videomiz ostida xudo xohlasa ko'p so'ramaymiz, ko'p so'ramaymiz. Maqsad дробилка mizni berish. 1000 ta layk, 1000 ta kommentariya bo'lib bersa aka, bir dona дробилка ni bepulga xudo xohlasa qilib beramiz. Gap gap. Layk bosib, kommentariya yozib, nomerlarni yozib ketishsa, otangga rahmat deb qo'ysa aka, shunisiga xursand bo'lamiz aka. Xo'p, bo'ladi. Agarda 2000 ta layk bo'lib, 2000 ta kommentariya bo'ladigan bo'lsa, ikkita дробилка. Agarda 3000 taga chiqadigan bo'lsa, 3 ta. Bo'lsa bo'lsin, xalqqa bo'lsin, 5000 taga 10 ta дробилка ni bepulga beramiz. Xo'p, bo'ladi. Hurmatli obunachilar, поддержка davom ettiramiz. Hozir endi bu apparatlarimizni